Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining podpisichilari. Xo'p, bizga yangi texnikalarimizdan keldi yana. Samosvalli, 5 samosvalli, 1 tonnali benzinliklarimiz va akkumulyatorli, kabinali, pol kabinali va murabbiylarimizdan bor. Optim narxlarda bemalol kelaverasizlar. Narxlari bilan tushuntirib o'tkazamiz, chiroyli narxlarda xudo xolasa kelaverasizlar. Xo'p, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani, Yakkabog' Sharsabz trassasida. Orientirimiz ixtisoslashtirilgan prezident maktabi bor va Mevazor mahallasida joylashgan. Xo'p, Xunji murabbiyimiz bir tonnalik balonlarimizning razmerlari. Xo'p, 412 balon, oldi orqa bir xil. Xo'p, 1 tonna yuk ko'tarish hajmi 100 kilometriga 3 litr rasxodi bor benzinda. Xo'p, bunga prava talab qilinadi va hozirgi paytda esa akkumulyatorli murabbiylarga ham prava so'ralyapti. Nu, lekin prava so'ralgani bilan tex pasport nomer olinmaydi. Narxi 25 million 500 ming so'm. Juda qulaylik tomonlari antifrizlik motor, 50 kubali motor. Juda qulay, ixchamgina, bemalol bosa-bas qilib, gazni qilib, soqqani qilib yuraverasizlar. Xo'p, bu yoqda Bonvi firmasidan materiallari baquvvat, mustahkam ishlangan. Baquvvat ishlangan, yuk ko'tarish hajmi 2 tonna, 2,5 tonna plus minus. Balonlari qo'shcha balon, orqa balonlarimiz. Xo'p, 512 balon, mana 512 balon. Samosval mana o'zi ko'tarib, o'zi tushiradi. Mana bu gidromaslar, silindrda maslasi. Motorimiz 250 kubali. 250 kubalik. Yurishlari, chopishlari juda mashni baquvvat. Oldi resorlarimiz ham, oldi amortizatorlarimiz ham qo'sha amortizatordan iborat. Narxi 38 million 500 ming so'm. Xo'p, antifrizlik. Vayni svitimiz, faralari ham juda kuchli mashni qilingan. Bemalol kelaverasizlar. I buyoqdagi o'sha Bonvidan ko'k rangi. Bizda hozir ko'k rangi bilan Vayni svitidan bor. Ikkalasidan narxi bir xil kelaverasizlar, xudo xolasa. Qo'shcha resor, samosval, mana, ha? Orqalari mana shunaqa reshotka qilib qo'yilgan, zashnik qilib, faralar zadni faralarga nima udar tegib sinmasligi uchun. Orqalariga mana nomerda ko'rsatadigan faralari ham bor, kichikroq. Komplektida zapaska balon, damkrot, balon kulish bor i kaska. Hammasida shunaqa. Nu, mana bu Xunji murabbiylarimizda, mana Xunji murabbiylarimizda faqat zapaska balonimizdan bor.